Barchaga salom do'stlar, bugun sizlar bilan bizlarga yangi qo'shilayotgan prokatchini arujalar va albatta transportlarga yangi skinlar hamda M416 shoot qachon qo'shilishi yoki bo'lmasam qanday ko'rinishda qaytib kelishini mana shu video rolikimizda batafsil bilib olasiz. Undan oldin do'stlar, mana shu videomizga bitta like bosib, kanalimizga endi kelib turgan jigarlarimiz bo'lsa, shuno kanalimizga doimgidek obuna bo'lib qo'ysak, mana shunaqa foydali video roliklarimizni kelasi videolarimizda o'tkazib yubormagan hisoblanasiz. Xo'sh do'stlar, siz tayyormisiz? Qanunda biz video roligimizni boshlaymiz. Hozir ko'rib turganingizdek, mana bu Koreka skinni bizlarga kelayotgan M9 va M10 Royal Passlarda qo'lga kirish imkoniyati bo'ladi. Bundan tashqari Plymouth, Bizon, Seska, Akem va boshqa skinlarni ham biz M9 va M10 Royal Passlarning bepul bo'limida ham qo'lga kirish imkoniyati tug'ilishi mumkin. Lekin baribir bu aniq emas, shuning uchun M9 va M10 Royal Passlarni ham siz sotib olishingizni maslahat berib qolaman. Xo'sh do'stlar, endi biz keyingi yangiliklarga o'tsak, bizga bundan tashqari Bruto 9 obnovleniyada judayam xilma-xil bo'lgan prokatchini arujalar qo'shilmoqda. Lekin bularning ichida eng ajoyib yangiligi bizlarga tovaga kilchat, ya'ni prokatchini tova qo'shilmoqda. To'g'risi, bu yangilikni ko'rib o'zim ozgina muddat bo'lsa ham hayron qoldim. Lekin biz bu narsalarga ko'nikishimiz kerak, chunki o'tgan obnovada ham oyoq bilan dushmanni tepib o'ldiradigan funksiya qo'shilish kerak edi, lekin u narsa qo'shilgani yo'q. Xo'sh do'stlar, endi biz keyingi Beryl prokatchini arujasiga o'tamiz. Ko'rib turganimizdek, bu narsa ham judayam ajoyib tarzda ishlangan, lekin buni to'liq ko'rinishi bizlarga hali yetib kelgani yo'q. Shunga qaramay, M762 prokatchini arujasida juda ham noodatiy o'zgarish bo'lgan. Ya'ni bu arujamiz qolgan prokatchini arujalarga qaraganda farqi 7 etap bilan emas, balki 8 etap bilan kuchaytiriladi. Bundan tashqari esa M762 prokatchini arujasini biz chiqarib olganimizda legendarga ko'rinishda bo'ladi. Lekin biz buni full qilganimizdan keyin mifik ko'rinishga keladi. Xo'sh do'stlar, endi biz kelasi yangiliklarga ham o'tsak, hozir ko'rib turgan avatarkangiz biz bizlarga yangi premium case'ni avatarkalari hisoblanadi. Bundan tashqari bizlarga Bruto 9 obnovleniyada bepulga juda ham ko'p transportlarga skin qo'shilmoqda. Bundan tashqari eng e'tiborga monan bo'lgan joyi mototsiklga juda ham noodatiy, ya'ni o'rgimchak ko'rinishdagi mototsikl bizlarga mana bu M9 va M10 Royal Passlarda qo'lga kirish imkoniyati tug'iladi. Endi do'stlar, biz videomiz boshidan beri kutilayotgan mavzuga qaytsak, xabaringiz bo'lsa kerak, biz o'tgan videolarimizda shoot va shunga o'xshash old way skin va setlar tez orada qaytadi video rolik qilgan edik va bu mutlaqo rost edi. Endi biz shootni yoki bo'lmasam shunga o'xshash old way skin va setlarni 4-mart soat ertalabki 5 da qo'lga kirish imkoniyati tug'iladi. Endi biz shooti bor akkauntni sotib olishimizga hojat yo'q, chunki endi bizga PUBG Mobile yana qaytadan shans bermoqda. Nima deb o'ylaysizlar, bugungi sizlarga chiqargan video roligimiz yoqdimi? Agar video roligimiz sizlarga yoqgan bo'lsa, kanalimizga obuna bo'lib qo'yish esingizdan chiqmasin. Mayli do'stlar, bugungi sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan qisqacha video rolikcham mana shulardan iborat edi. Kelasi videolarda ko'rishguncha, Kokoya PUBG kanali sizlarga sog'lik salomatlik tilaydi.